assalomu alaykum toshkent telekanalida intervyu ko'rsatuvi studiyada xushnoza mahmudova ma'lumki transport vositalarining soni va yo'llarda harakat xavfsizligi yil sayin o'sib bormoqda bu esa o'z navbatida harakat xavfsizligini ta'minlash yo'l transport hodisalarining oldini olish sodir etilayotgan hodisalarning oqibatlariga ularning yuzaga kelish shart sharoitlariga e'tiborni kuchaytirishni qozo etadi ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari aziz sodirov bo'ladilar xush kelibsiz aziz aka assalomu alaykum serqatnov yo'llarda aholi va transport harakatini nazorat qilish maqsadida svetoforlar o'rnatilgan bilamiz piyodalar uchun yo'lakchalar ham tashkil etilgan bugungi kunda yo'l chirog'iga avtotransport haydovchilari amal qilishsa ham ayrim piyodalar bunga beparvo qarab yo'larda kelib chiqadigan avtohalokatlarning sodir bo'lishiga sabab bo'lmoqda poytaxtimiz avtomobil yo'llarida piyodalar ishtirokida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari asosan qanday holatlarda sodir etilmoqda toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari harakat xavfsizligini ta'minlash ayniqsa sodir etiladigan yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida bir qator chora tadbirlar belgilab amalga oshirib kelishmoqda bu yerda raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak joriy yil davomida 665 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan oldingi avvalgi yilga nisbatan o'n besh kamayishiga erishilgan shuningdek toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari poytaxt ko'cha va yo'llarida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash ayniqsa yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida bir qator ishlar olib borilmoqda yo'l transport hodisasiga to'xtalsak mana raqamlarga ayniqsa e, joriy yil davomida olti yuz oltmish beshta yo'l transport hodisasi qayd etilgan ba yilga nisbatan o'n besh u sakkiz foizga kamayishiga erishilgan shuningdek yetmish to'rt nafar shaxs vafot etgan sakkiz yuz sakkiz nafar shaxs tan jarohati olgan bu yerda ham o'sha vafot etganlar o'ttiz u sakkiz foizga tan jarohat olganlar ham o'n oltiyu besh foizg kamayishiga erishilgan ellikta yo'l transport hodisasi bevosita piyodalar ishtirokida sodir etilgan yo'l transport hodisalarga to'g'ri keladi aynan bu ellikta yo'l transport hodisasi tahlil qilinganda esa bu sodir etilgan ellikta yo'l transport hodisasining o'ttiz bittasida piyoda yo'l qatnov qismini belgilanmagan joydan kesib o'tganligi oqibatida yuzaga kelgan ancha salmoqli raqamlar boshqarmamiz tomonidan ayniqsa piyodalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olish piyodalarni yo'llar harakatlanish madaniyatini oshirish borasida e, bir qator ishlar amalga oshirilib mana jumladan joriy e, yil davomida ellik besh mingdan ortiq yo'l qatnov qismini belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan piyodalarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan jazo muqarrarligi ta'minlangan shu o'rinda savol tug'iladi yo'l harakati qoidasini buzgan piyodalarga qonunda qanday ta'sir choralari qo'llaniladi yo'l harakati qoidalarini o'n yettinchi bandini buzib belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan piyodalarga nisbatan o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning bir yuz o'ttiz sakkizinchi moddasida belgilangan eng kam ish haqining uchdan bir miqdorida jarima solishiga sabab bo'ladi agarda avariya holati sodir etiladigan bo'lsa uch barobar miqdorda jarimaga tortilishi belgilangan yana piyoda yo'l harakati qoidalarini buzib yo'l qatnov qismini belgilanmagan joydan kesib o'tayotganligi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir etilsa mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan surishtiruv va dastlabk tergov harakatlari o'tkaziladi agar surishtiruv va dastlab tergov harakatlari yakuniga ko'ra piyodadan boshqa yo'l harakati qatnashchisi ya'ni haydovchini harakatlarida jinoyat tarkibi yo'q deb topiladigan bo'lsa u holatda piyoda ushbu yo'l transport hodisasini sodir etishda aybdor deb topilib o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kdeksning bir yuz o'ttiz sakkizinchi modda uhnchi qismi shuningdek o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksinig ikki yuz oltmish sakkizinchi moddalarida nazarda tutilgan piyodaga nisbatan ma'muriy va jinoiy javobgarliklarga e, tortilishi nazarda tutilgan piyodalarni aynan ular ishtirok ishtirokida o'sha qoidabuzarliklarni yo'lni kesib o'tish jarayonida qanday aniqlash mumkin masalan agar inspektor <laughs> bo'lmasa o'sha yoqda şey nazoratchi bo'lmasa o'sha yo'lda şey yoki bo'lmasa kameralar hamma joyda ham yo'qku demoqchiman joriy yil davomida e, yo'l qatnov qismini belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan ellik besh mingdan ortiq piyodalarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan jazo muqarrarligi ta'minlangan jarimalar belgilangan shu o'rinda aytmoqchimanki e, boshqarmamizda e, boshqa sohaviy xizmatlar ya'ni patrul post xizmati shuningdek profilaktika inspektorlaridan iborat yigirmata guruh faoliyat olib bormoqda bu guruhlar har bir guruhda bittadan jami yigirmata isuzi shtab avtobuslar bilan ta'minlangan ushbu guruhlarning xizmat faoliyati uh, toshkent shahridagi mavjud ko'cha va yo'llarda aynan o'sha piyodalar gavjum joylarda shuningdek piyodalar uh, yo'l qatnov qismini ko'plab belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan hududlarda ularning xizmatlari shu yerlarda tashkillashtirilib bu borada ishlar olib borilmoqda ba'zan velosiped haydovchilarini ham katta yo'lga chiqib ketish holatlarini kuzatamiz bu esa yo'l harakati xavfsizligiga xavf solishi turgan gap velosiped haydovchisi avvalambor yo'l <laughs> harakati qatnashchisi yo'l <laughs> <laughs> harakati qatnashchisimi demak unga o'zini yo'l harakati qoidalarida belgilangan majburiyatlar mavjud velosiped haydovchisi tomonidan yo'l harakati qoidalarini buzib harakatlanishi o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodekining bir yuz o'ttiz sakkizinhi modda birinchi qismida nazarda tutilgan eng kam ish haqining uchdan bir miqdorida jarima solishiga sabab bo'ladi shuningdek o'sha şu o'rinda aytib o'tmoqchi edimki agarda velosiped haydovchisi velosiped maslik holatida boshqaradigan bo'lsa unda eng kam ish haqining uch barobari miqdorida jarima jazosi nazarda tutilgan poytaxtimiz yo'llarda ertalab va kechqurun tig'iz vaqt kuzatiladi ya'ni poytaxtimiz yo'llarida avtomashinalar ko'paygani sari tirbandliklar sodir etilmoqda buni oldini olish borasida qanday ishlar amalga oshirish maqsadga muvofiq deb o'ylaysiz tabiiyki Uh, transport vositalari ya'ni poytaxtda ro'yxatdan o'tgan transport vositalarining soni o'n ikki o'n besh foizga yil davomida oshib bormoqda shuningdek poytaxtimiz aholi soni poytaxtimizga kelayotgan mehmonlar soni poytaxtimiz atrofidagi mavjud post va blok postlardan respublikamizning boshqa mintaqalaridan kelayotgan transportlar oqimining ham ko'pligi uh, bir muncha uh, tirbandliklar kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda endilikda tirbandliklarni oldini olish borasida e, poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan bir qator ishlar olib borilmoqda jumladan aynan ertalab soat yettiyu o'ttizdan soat to'qqiz to'qqizu o'ngacha shuningdek kechki vaqtlarda o'n yettiyu nol noldan o'n sakkizu o'ttiz o'n to'qqizu nol nolga qadar tirbandlik kuzatiladigan chorrahalar aniqlab olinib u yerlarga bevosita farmoyish asosida boshqarmamizning yo'l patrul xizmati inspektorlar biriktirilgan ular bevosita o'zlariga biriktirilgan mana mana shu tirband hududlarda e, jezel ishorasi orqali o'sha tirbandlik bartaraf etilgunga qadar xizmatlarni olib bormoqdalar shuningdek ko'cha va yo'l elementlariga shuningdek svetofor rejimlariga yo'l belgilariga o'zgartirish kiritish orqali ham tirbandliklarni oldini olish choralari ko'rilmoqda mana bizni ichki ishlar bosh boshqarmamizning e, sayti orqali ham kundalik ravishda tirband bo'layotgan chorahalar ularni yondosh hudud orqali qaysi ko'chalardan e, aylanib o'tish mumkinligi to'g'risida ham ma'lumotlar berib boriladi tirbandliklani oldini olish borasida yana toshkent shahar hokimiyati bilan hamkorlikda aynan 'shu tirbandliklar ko'plab kuzatilayotgan ko'cha va chorrahalar o'rganilib ularni oldini olish borasida bir qator o'sha yo'l o'tkazgich yer osti yo'li yer usti yo'li shunga o'xshash bir qator takliflar loyihalar ishlab chiqilib tegishli tashkilotlarga kiritilgan bolalar ayniqsa maktab o'quvchilari ishtirokida yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilmoqda joriy yil davomida sodir etilgan olti yuz oltmish beshta yo'l transport hodisasining sakson to'rttasi bevosita shu bolalar ishtirokida sodir etilgan yo'l transport hodisalariga to'g'ri keladi tahlil qilinganda avvalgiga taqqoslanganda e, bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari soni yigirma besh foizga ularda tan jarohat olganlar soni o'ttiz to'rt foizga kamayishga erishildi bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida e, har kuni ertalab maktab vaqtlarida boshqarmamizning xodimlari farmoyishi asosida biriktirilgan ularni xizmatlari aynan o'sha mavjud uch yuz o'n oltita maktabning saksontasi ko'cha va yo'llarga yaqin yerda joylashganligi sababli mana a shu mazkur maktablar oldida yo'l patrul xizmati xodimlarining xizmatlari shu yerda tashkillashtirilgan bundan tashqari o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining yetti yuz birinchi sonli qaroriga asosan uh, yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kuni doirasida har juma kuni bu yerda ham boshqarmamizning ofitser xodimlari barcha uch yuz o'n oltita maktabga biriktirilgan bo'lib ular ertalab maktablar oldida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashdan boshlashadi o'z ishlarini xavfsizlikni ta'minlashadi darslar boshlangandan so'ng kirib o'zlariga biriktirilgan sinflarda yo'l harakati qoidalari bo'yicha profilaktik ko'rgazmali suhbatlar o'tkazishadi bundan tashqari mana hozirda toshkent shahrining ayrim maktablari oldida ko'zingizga tashlanadi sariq rangdagi o'sha tezlikni cheklanganligi maktab kunlari u yerda ko'rsatilgan yangi yo'l belgi hozir joriy qildik hozirda eksperiment tariqasida sinovdan o'tkazilmoqda darhaqiqat yo'l harakati qoidalarini bolalikdanoq ular ongi shoriga singdirish nazarimda muhim ahamiyatga ega suhbat uchun bugungi qiziqarli va mazmunli suhbatingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz eslatib o'tamiz ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari aziz sadirov bo'ldilar siz toshkent yigirma to'rt intervyu ko'rsatuvini tomosha qildingiz keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr omon bo'ling